Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bek Abdullayev kanaliga xush kelibsiz. Yes, yes. Biz do'stimiz Bekmurod bilan birga bugun 4 ta do'st Sokchoga tashrif buyurishga qaror qildik ertalab. Shuni taraddudida yig'ilib, mana bugun chiqdik. Seuldan hozir Gangwon-do provinsiyasiga ketyapmiz. Bilmaganlar uchun bu Gangwon-do provinsiyasi Janubiy Koreyaning sharqiy, shimoli-sharqiy nuqtasida joylashgan nuqta bo'lib, juda ham chiroyli provinsiya hisoblanadi. Janubiy Koreyadagilar yaxshi bilsa kerak, bu Gangwon-doni o'rnini bosadigan nuqta yo'q Koreyada. Eng chiroyli bichlar, eng chiroyli sohillar, bir cho'miladigan dengiz bo'yidagi maskanlar hammasi Gangwon-doda joylashgan. Biz hozir mana yo'lga chiqdik, 4 kishi. Bizni uyimizdan, biz turadigan joyimizdan Gangwon-do provinsiyasigacha 250 km atrofida. Mana biz hozir 100 km'ni bosib o'tdik, lekin rosa tiqilinchda, rosa mashina ko'p bo'lgan joyda yurdik. Mana hozirgina yo'lga kirdik, endi suhbatlashib ketyapmiz. Nasib bo'lsa sizlarga biz juda chiroyli joylar bilan tanishtiramiz, sizlarga ko'rsatamiz. Ko'rishmaganimizga ham long time bo'ldi YouTube ahli. Bugun biz Janubiy Koreyaning sharqiy qismiga, ya'ni Gangwon-do provinsiyasiga yo'l oldik do'stlarim bilan. Sizlar uchun ajoyib bir videolar qilishga harakat qilamiz. Esda qolarli va YouTube uchun ayniqsa chiroyli videolar qilib yuklaymiz. Sizlar esa videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Video bir nechta qismdan iborat bo'ladi, chunki boradigan joylarimiz har xil, bir katta-katta joylar, har bittasi haqida alohida-alohida video tayyorlaymiz. Hamrohlarimiz Nodir, hammaga salom, va Bunyodchi. Salom YouTube ahli hammaga. Ha, mana biz siz o'zi videoni fonni o'zingiz haqingizda gapirib oldingizmi? Ha, Azbek do'stim. Azbek rolda. Odamlar nima deydi? Hayotingni ulardan uzoqda qur. Odamlar nima deydi? Ko'p o'ylasang, demak bo'ladi haqu. Odamlar nima deydi? Deb o'ylasang, yashamaganing ma'qul. Odamlar har doim nima deydi? Bu gaplarga bo'lmaqul. Oh! Odamlar nima desa desin yashaylik, chindan kulib samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin tashaylik, qo'rqishni o'ylashni yashashni boshlaylik. Odamlar nima desa desin yashaylik. Hayolim senda, hayolim senda, yonimda visoling, yonimda visoling. Xo'p do'stlar, biz mana kelib qoldik manzaramizga. Yo'l yursak ham mo'l yurib, tog'larning orasidan, toshlarning orasidan o'tib mana mana bunaqa chiroyli manzaralar bilan sizlarga. Bu hali holvasi, bu hozir shundoq borganda, o'zi shundoq qaraganingizda Shvetsariyaning tog'lariga o'xshaydigan tog'lar bor, o'sha joyga ketyapmiz. Nasib bo'lsa video davomida ko'rasizlar. Xo'p do'stlar, biz yetib keldik Delfino Resort'ga, ya'ni Delfino Resort'ga. Manzara vabshe dahshat, ishoninglar, chiroyli. Ayniqsa mana bu tarafini qaranglar do'stlar, mana bu tog'ga qaranglar. Ko'rib xayoldan olib qolmasanglar bo'ldi. Bunaqa tog'i to'g'risi men ham endi birinchi marta ko'ryapman Koreyaga kelib. Bunaqa chiroyli manzarali tog'i. Past tarafi golf maydoni ekan, ko'ryapsizlarmi? Bu yoqda mana. U tarafgacha, teppa tarafgacha golf maydoni ekan. Mana bular villa, qimmat, ya'ni pensionlar, pensionlar o'sha bitta-bitta alohida-alohida uy sotib olib, o'sha yotish uchun. Ozgina quyosh bor, hali quyosh butunlay botgani yo'q. Sal kameraga bilmadim qanchalik chiqyapti, lekin buni tabiiy ko'z bilan qarasanglar, bu atrof muhitni, ya'ni chiroyni vashi mazza qora. Sizlarga videoni Koreyadagi do'stlarimiz ko'rayotgan bo'lsa, albatta bu yerga kelib, ya'ni bu manzarani ko'rmasanglar bo'lmaydi.
Menimcha bilmadim endi kelganmi yo'qmi, bizni atrofimizdagi yaqin insonlar doim misol dam olishga borsa o'sha Kangwon-do Sokcho yoki Pusan, Kangwon-do Sokcho yoki Pusanga borishadi. Bu joyi qidirib topdik haqiqatan. Shunday ko'rsanglar bir Shvetsariyani beryapti, Shvetsariyani o'shaligi mashhur tog'larini beryapti o'zi ham. Vafsha ajoyib. Mazza qilyapmiz. Bu tarafta katta mehmonxona joylashgan. Mana bu Del Pino mehmonxonasi menimcha 5 yulduzli mehmonxona. I bu tarafta sal eskiroq mehmonxona bor ekan. Menimcha bu qimmat, bunisi arzonroq mehmonxona. Mana bular o'rtoqlar, mana bular o'sha pension. O'sha bir xona, ikki xonali anaqalar. Nimalar bular ham qimmat emas, lekin hozir sizlarga bu tarafta ko'rsatdim mana. Golf maydonini yonida, lekin aniq bilaman, bular vobshe qimmat. O'ta qimmat o'zi. Mana qaranglar. Hozir ko'rinmayapti. Shuning orqasida mana mana villalar ancha qimmat tursa kerak menimcha. Çünkü bir yağı bu on yaş tağı orası geçecek golf meydanıdır. Mazak oynayasılar. Xo'p do'stlar, hozir yuqoriga çıktım. Mana shu yerdan sizlarga ponni hozir kelgan joyimizni ko'rsatsam bo'lar ekan. O'zingizlar ko'ringlar. Nima deyapti manzara? Juda ham chiroyli. Golf maydoni. Mana bu yoq. Shundoq golf maydoni. Xo'p, mana pastda ko'rsatgan pensionlar, ya'ni villali pensionda juda katta, qimmat. Chunki golf maydonini yonida joylashgan, menimcha manzarasi ham ajoyib. Sal arzonroq bo'lgan mehmonxona bo'lsa kerak deganim mana bu to'rdagi mehmonxona. Del Pino mana bu 5 yulduzli mehmonxona. Bular o'sha menimcha domga o'xshagan, ya'ni xonali anaqalar. Rumla ya'ni o'sha hotel qay bir hotelda shunaqa mehmonxona bo'lsa kerak. Atrof o'ta go'zal. Tog'i qaranglar. Haqiqiy Shvetsariyani beryapti. Juda ham golf o'ynashni yaxshi ko'raman, lekin hech shu paytgacha o'ynab ko'rmaganman golf, lekin yaxshi ko'raman negadir. Xullas, manzara juda ham ajoyib. Kelganimizdan xursandmasmiz. Bu bizning birinchi location'imiz, ya'ni birinchi tashrif buyurgan joyimiz. Hali kechqurun dengizga boramiz. Dengizga ham hech qancha qolmadi. Gdeto 10-15 km narida o'sha Sokcho Beach, ya'ni Sokcho degi, Kangwon-dagi Sokcho degi, Sokcho dengizi. Bu video mana shu Del Pino resort haqida bo'ladi asosan. Yak bir rasmlarga tushamiz, yo'q qilamiz, yo'q qilamiz. Hozir pastga tushib ko'rishga harakat qilamiz, ya'ni shu golf tomonlariga. Kech paytgacha bu yerda aylanib, keyin sizlarga Sokcho dengizi haqida bir video qilamiz. Ertaga yana ikkita location'imiz bor. O'sha location'larga borib, ular haqida ham video olaman. Gdeta bizi o'sha Kangwon-doga bo'lgan sayohatimiz ikkita yo uchta video chiqadi, birinchi ikkinchi qism. Albatta ko'ringlar, bunaqa chiroyli joylarda juda ham ko'p. Mazza qilyapmiz. O'zim juda ham xursandman, juda ham. Tabiatni endi sizlarga kamerada qanaqa ko'rinyapti bilmadimmi? Haqiqiy kelib, bu yerdan tomosha qilsanglar ancha stresslardan xolis bo'lasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, mana Del Pino mehmonxonasining tagrog'iga keldim. Mana buni taniyapsizlarmi? Kim taniydi mana bu toshni? Buni asosiy monument, ya'ni bu toshlari haqiqiysi. Qatta kim biladi? O'nga chizaman, topinglar, keyin o'zim aytaman, topa olmasanglar. 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10. Xullas bu o'sha do'stlar, mashhur Britaniyada, ya'ni Angliyada joylashgan Stonehenge bor-ku. O'shani anaqasini endi kopya qilib qaraylar. O'rnatib qo'yibdi betga. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Mehmonxonani tagi. Yo, mehmonxona 5 yulduzli maza qilib yurishibdi. Bu yog'aligi arzonrog'i menimcha. Sharoit og'irlar uchun. Vau, men qaraylar buni. Shu mazza qoradi odam. Xullas, yoqyaptimi hammaga? Hay ko'ngil yurib ketadi uni. Video? Ha, bizgami? Ha, yoqmayapti. Вообще zo'r. Klass. Klass, klass. Simpatichniy. Astarik. Karislar, o'rtoqlar, karislarning eng yoqtirgan sport turi golf hisoblanadi. O'sha ko'rsatganimda bu yerda ham o'sha golf maydoni bor ekan, katta. Bundan, ya'ni golf maydonidan boshqa bir qanaqadir adventure yoki bir attraksionlar, bir narsa ko'rmayapman. Menimcha bet o'sha golf o'ynash uchun kelar ekan bu yerga. Hozir boshqa bir qanaqadir attraksion ko'rmayapmiz. O'sha bir kun, ikki kun kelib, mana shu mehmonxonalarda karislar qolib, yotib, o'sha golf o'ynab ketishar ekanda. Endi sizlarga orqadagi view'ni ko'rsataman. Tayyormisizlar? Ketdik. Mana buni qaranglar. Mana hozir Delpino mehmonxonasining orqasi. Mana bu taraf qaranglar do'stlar. Biz ketayotgan joy aslida mana shu bizga ketyapmiz, Sokcho. Mana bu dengiz, katta dengiz ko'rinyaptimi? Mana. Mana shu bizga ketyapmiz. Shatlada yog'ini borib ko'rsatamiz. Vashi. Chiroyli qaranglar.